Ko'cha hayot, ko'cha sistema. Автодорожный bolalar kelayotgan ekan. Azizim, shohim, liboya kelsa, надо будет ustidan yugurib o'tib ketilinadi. San nimaga qulog'ing yopib bossan? Ya o'rtoq, qo'y, kerak emas. Qilsa ko'rsat. Voy, yo'q. Mana, o'rtoq. Baribir boryapsan voyni. Ya o'rtoq, специально sindirib oldim. O quloq чепуха. Vazelin urib oldim. Galim olyapti. Oylab, yillab turib kelmaydimi? Kelaman, tiqaman, ketaman. Серьёзно? San tilingda nima bor? Lezva aylantirishni o'rganib oldim. Qara. Tiling tushib ketdi. Nima deyapti? Ishkali ketdi deyapti. Bo'pti, ketdi, давай, bo'pti, yuraysiz. Ko'chada ishga to'polon, qochmaganmiz hech qachon, lutfi kalta egamiz, oyoqni bermay dargimo. Bu axir ko'cha hayot o'zi beradi tarbiya. Nima deyapti mami? Ishkal zo'r bo'ldi deyapti. Ya qattan zo'r bo'ladi to'poy. 3 kishi, 6 kishini urib yubordi-ku. San nima qilib berding? Qo'limga vazilay urganman, oqizaman, uraman, qani? Urdim uchta to'rtasini. Ah, uch to'rt marta mani urdi-yu, qo'ling singur. Ey, bu so'te bitta bo'lsa ham lezmi, u bu kimga borib tegdimi? Ay, nima deyapti? Bilmadim. Ko'piga tepdi, ko'piga tepdi. Qanaqasiga faqat menga tegdi. San nima endi ikkinchi qulog'ingni bekitib olding? Ya qo'y o'rtoq, kerak emas. Nima kerak emas? Mana, bunisini ham sindirishdi. Ikkalasi xunuk bo'lib qoldi endi. So'te, san na bitta odamni qo'rqitding, na kimgadir tiqding. Talpada tiqdim, kimgaligini eslolmayapman. Menga tiqding. Deb qidirib yurdim men buni. Eh, men akalarimni chaqirib qo'ydim. Надо будет hozir kelsa so'rab olamiz. Ey, yo'qoling. Ko'cha hayot, ko'cha sistema, mandan qolgan, sandan ham qoladi. Akalaring aniq urishadigan bolalarmi? Sportsmen, который kambag'al bolalar. Uka, xavotir olma, kastet bor. O'nchoni ko'rsat. Cho'zamiz el bo'yini. Yo'q, kerak emas. Bu hayotda o'zini kuchiga ishongan erkaklar qoldimi? Sho'kir? Пора не становится, ворами рождается.